23 avgust 2022 yıl sağlam turmush klinikamizga kelgan bemorlardan birlari. Bular bizga 10 kun avval epilepsiya kasalligi va DCP kasalligi bo'yicha bizga murojaat qilganlar. Bularda qanday o'zgarish bo'lganligini so'raymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Klinikamizga kelganingizdan beri qanday o'zgarishlar bo'lganini, qanaqa taassurotlar bo'lganini aytib bersangiz. Sizlarning klinikalarga kelganimizdan beri men bolam sudurgi bo'lardi. Sudurgisi yo'q qoldi. Burunga qaraganda holati yaxshi, ishtahalari yaxshi. Sudurgilar avval qanchada bir bo'lasdi? Sudurgisi har kuni bo'lardi. Hozir nima bo'lmayapti? Yo'q, bo'lmayapti. Endi qanaqa o'zgarishlar bor? Uyqusi, ishtahalari yaxshimi? Ishtahasi yaxshi, uyqusi ham yaxshi. Holati kelganimizdan beri ancha yaxshi. Doktor Jalilovga rahmat. Bizga kelishdan avval qayerlarda davolangansizlar? Sizlarga kelishdan avval klinikada ham davolanganmiz. Shu hamma shu kasallik haligi detskiy bolnitsalarda, shu asab kasalliklarda davolanganmiz-da hammasida. Hozir o'zgarishlar yaxshi, sudurgilari umuman yo'q. Sudurgilari yo'qoldi. Oyoq qo'llari harakati bormi? Ha, bor. Oyoq qo'llari harakatlari bor har qanday. Endi burunga qaraganda ancha yaxshi. Bizni qayerdan eshitib keldinglar? Sizlarni o'zi YouTube'dan ko'rar edim anchadan beri. Shu yerda yoptaman, yoptaman deb yurardim. Keyin shahar hokimiyatidan bizga nima yordam deb so'raganda, shu sog'lom turmushda davolanmoqchiman dedim. Va menga shahar hokimiyati yordam qildi. Shu doktor Jalilovga keldim, bular ham bepul davolatib berdi. Doktor Jalilovga rahmat. Hozirda bu bemorimizni hokimiyat shahar hokimi jo'natgan doktorimiz Shukrullo Jalilov bepul davolab berdi. Ha, hozir bular hozirda bemorimiz oilasida xursandchilik bor. Xolamiz bizga gapir bermoqchi. Men shu nima Jalilov Shukrulloga rahmat aytmoqchiman. Nevaralarim yaxshi qilib berdi, tuzatib berdi. Rahmat, Alloh rozi olsin. Bundan ham martabalar ziyod olsin, farzandlarini kamolini ko'rsin. Mana shuncha kasallar qatori bizni ham mana shu nevaralarimizni davolab berdi. Bundan ham martabasi ulug' bo'lsa, rahmat shu shukrlarga. Shunaqa yaxshi ishlarni qilar ekan, mana bepul davolab berdi, rahmat. Rahmat sizlarga ham, Alloh shifosini bersin. Rahmat sizlarga.